Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, bizni kanalimizda ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun Xudo xolasa akalar qo'ylarni mana shunaqa bir noyoblar yetib kelgan. Xudo xolasa bugunga ikki marta qo'ylar chiqaramiz, lekin haqiqiy tozalari yetib kelgan. Xudo xolasa bugun ham akalar laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Xo'p, akalar, mana haqiqiy tozalarini yetib kelgan bugun inshaalloh. Xo'p, akalar, bugun Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'onda o'sha arzonchilar, оптом chilar qishlog'ida o'sha o'zimizni xonadonimizda Xudo xolasa qo'ylarimizni. Xo'p, akalar, shu har doimgidek dadamlar bilan birgalikda video обзор ni qilib beramiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xolasa mana o'ta go'zallaridan kelgan qo'ylarni ekish partiya, xudo xolasa. Rangi o'ta zo'r, mana o'zi to'laydigan sortidan. Uzun uzunligi ham, tishlari ham yosh, ikkalasi ham. Rangi, akalar. Ikkalasi ham bittadan tuqqan. To'rt tishda ikkala. Endi to'rt tishga tushyapti. Rangi, uzunligi hamma tomonlama yaxshi, xudo xolasa. Pulini ham yo'lida qilib beramiz, xudo xolasa, yaxshi, toza, go'zal narsalar. Sifatlar, akalar, lekin haqiqiy o'ta ham kelishgan, o'sha o'zi tulaydigan simjun, toza yuztalik simjun, qizil, qip qizil variantlari, akalar. Bundan oftob bo'lsa, akalar, bu juda yaltiraydi lekin. Xo'p, akalar, birinchi partiyamizga mana shu ikki dona keldi, lekin tozasidan yetib keldi. Haqiqiy mana tikka dumba, simjun, yosh variantlari, akalar, o'zi tulaydigan variantlari. Mana. Turishini qaranglar jonivorlarni. Yuzlari ham tiniq, xudo xolasa. Tozalar. Yoshlari ham, xudo xolasa, yoshda. Yosh qanaqa bo'ladi? To'rt, endi ikki tishda, to'rt tishga o'tyapti. Bittadan tuqqan ikkalasi. Bittadan tuqqan variant, akalar. Ko'p yillar bolasini o'rasida bo'ylari 80 плюс-минус lari bor. 80 плюс минус. Mana. Tikka dumba, akalar, lekin haqiqiy toza simjundan, akalar. Inshaalloh qo'chqor yaxshisi bo'lsa, qo'shsam yaxshigina, nima edi, yaxshi bola beradi inshaalloh. Mana jonivorlar, qaranglar. O'ta ham chiroyli variantlari. Lekin o'ta ham chars. O'ta ham chars, akalar, qo'ylar. O'ta baquvvat ekan. Mana bu turishini qaranglar jonivorni. Mashalloh. Haqiqiy sifat toza, zot toza variant. Mana bu bittasi oq yuz, akalar, bittasi yuzpay, qip qizil simjunlik, akalar, mana. O'zi poni tulab tushgan, akalar, mana qo'yimiz. Ayri dumba. Bunisi ham mana poni tulagan tikka dumba, mana ayri dumba, akalar, mana. Xudo xohlasa. Qo'ylarimiz, akalar, kecha yetib keldi. Yedishlari o'ta ham dahshat, sog'liqlari zo'r, xudo xohlasa. Garantiyalarimiz bor, akalar, qo'ylar xotirjam sinab olaverasiz. Bir hafta 10 kunga garantiyalarimiz bor. Buni qulog'i butun ekan, bunikida ozgina endi bor ekan. Xo'p, akalar, xudo xohlasa qo'ylarni, endi mana shu qo'ylar, akalar, endi ko'p maqtashdan ham keragi yo'q. Buni xudo xohlasa narxini aytamiz, chiroyli qilib beramiz inshaalloh. Holatga qarab. Sizlar bu ikkalasini bitta olaman, jupini olaman deysa, qancha qilib beramiz? Jupliga ikkalasiga buni unisi baland, endi haligi o'zi ancha pulga bermagan. Buni ham yomon qo'ymas, bunisi ham xudo xohlasa uzun narsa, rangi o'zi turadigan qo'ymas, baravar. Ikkalasi sherik. Xo'p, jupini olganga ikkovini 10 million emas, 5 milliondan emas, 4 million 900 ming so'mdan vodiy bo'lib Toshkentgacha olib borib beraman. 4 million 900 ming so'mdan. Mana. Lekin nargisi o'zi baland, bunisi, oq bunisi. Quyuq suvi, bunisi qo'yamiz, haligi emasda, bir-biriga kelib tushaveradigan narsa. Akalar, xudo xohlasa qo'ydi, lekin haqiqiy tozasi, lekin o'ta ham dahshat. 4 million 900 ming so'mdan, akalar, xudo xohlasa. Hali yergan bor, Jupini olaman. Доставка miz, xudo xohlasa. Endi buni, akalar, Qo'ylarga qarab hali qilishaversin. Hamma qo'y chiqaryapti, o'zimiz ham chiqaramiz. O'sha qo'ylarga qarab balandni qilib, zotli zo'r qo'ylarni. Mana akalar, mana turishini qaranglar jonivorni. Ayri dumba, ayri haligi kelishgan qo'y, o'zi turib, u uzunligi ham yaxshi, rangi ham yaxshi. Bittadan tuqqan qo'y, yosh, hali 5-6 yil bolasini olib yurishaveradi buni. Bu o'zini olaman deysiz, baland, akalar, o'zi. Quyug'i suyug'i. Quyug'i jupi bo'lsa, Kelish melishi bor. Kelish lekin melishi bor, xudo xohlasa. Bittasini sotaveramiz, akalar. Yakasini ham sotilaveradi. Telefon qilaverasiz. Narxi bilan. Telefon qilib aloqa chiqaverasiz, akalar, 4 million 900 Hali yerga ham доставка miz bor, ovqat tomar qilib beryapmiz. Kelishilgan holda. Mana, akalar, qo'ylar Xohlasa qaranglar. mana, yaxshi narsalar, toza. Haqiqiy zo'rlari. Telefon qilaverasiz, akalar, narxlar ham lekin xudo xohlasa bugun arzon bo'ladi, Qo'ylar qarab tugun bo'ladi. berishaveradi. Bo'lmasa biz Xudo xohlasa arziydi degan narsa. xudo xohlasa, akalar, keyingi partiyamizga o'taveramiz, bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, akalar, keyingi partiyamizga xudo xohlasa umuman pul yengilroq, lekin sifatlari xudo xohlasa o'ta ham tiniq variantlari. И yosh, akalar, qo'zi variantlaridan xudo xohlasa video qilib laykda bosib qo'ysang inshaalloh, akalar, yetib keldi mana 4 dona. Bitta kashdan 3 dona shu sariq variantlari, akalar, xudo xohlasa mana tikka dumba, mana to'rrovi ham mana tikka dumba variantlari. И hammasi qo'zi bo'ladi. Bittasi ekishdan o'tib ketgan bola chekkada. Bunisimi? Bittasi qo'zi. Buni akalar endi Uchtasi qo'zi. Ikkishdan ikkishta endi ko'tarayotgan, mana uchtasi hali qo'zi variant akalar, xudo xohlasa. Bular akalar, bular ham o'sha 80 ga yaqin, 75 plus. Quloqlari akalar butun ekan, xudo xohlasa. To'ri to'rivini ham qasida. Ha, ichidan uchida akalar mana ozgina yeni bor ekan. Lekin bularning qulog'i o'ta uzun ekan, boshqa. Jonivorlar akalar haqiqiy go'zallari, tozalari, sifatli, chiroyli variantlari akalar ham yosh variantlari, tug'magan variantlari. Endi buni bitta qo'yib, bitta tuqqan bo'lishi mumkin. Mana akalar. Uzoqroqdan ham rivojga tutamiz. Mana hamma tomoni kelgan bular ham. Nihoyatda kelishgan. Badallari zo'r bular, eti ham zo'r. Hali Mana. endi badali o'ta zo'r hammasi. Mana akalar, xudo xohlasa qo'ylarida akalar badallari semiz. Inshaalloh qo'chqor akalar nima deydi? Qo'shtalarining sirazi tez qochadigan varianti, xudo xohlasa. Mana yedishtilari o'z isboti bilan akalar ko'ryapsizlar, mana shu bagimizda rosa yeyapti jonivorlar. Xudo xohlasa yemas bilan semirmaydi ham, mana ko'ryapsizlar. Inshaalloh qo'ylar uyaltirmaydi akalar. Mana to'rrovi ham bir-biridan kelishgan, sifatlari cho'tki variant. Hop, dada, endi bu to'rrovini bitta olaman degan akalarimizga necha puldan qilib beramiz? To'rovini bola narxi 4,5 milliondan, hop, vodiy bo'la Toshkentgacha olib borib beraman. 4,5 million so'mdan. Haligi narsalar emas, ko'rib chiqishini qo'ydi. Hamma badallari ham, dumbalari ham, ranglari ham hamma tomoni kelgan. Xudo xohlasa zo'r. Uchtasi qo'zi, bittasi ikkita endi terishga o'tdi bolasi. Bu ham yosh qo'y, bu ham hammasi yosh qo'y. Mana akalar. Xo'p, akalar 4,5 million so'mdan, 4 million 500 ming so'mdan bo'lsa, xudo xohlasa yetkazib olib borib beramiz. Dastlabkilar ichida vodiy bilan Toshkentgacha bесплатно, и undan uyog'iga ham kelishilgan holda bor, xudo Yuzlar xohlasa. Hammasi yuzlar, tiniq, tekis yuzlar mana. Unaqa haligi o'zi mana ko'rinib turibdi. Quloqlari ham zo'r. Mana akalar. Bemalol telefon qilib aloqa qurasizlar. Bizda 3-partiyamiz ham bor akalar. 3-partiyamizga biz turamiz bo'lmasa, lekin tez aloqa chiqamiz akalar. Bugun narxlar xudo xohlasa sinyapti lekin. Toza narsalar to'g'ri. Ular bizga puli o'ta yengildan kerak, o'sha yashigan tarbiyalab noldan o'stiramiz degan akalarimizga ikki dona akalar qo'chqor sovliq varianti, inshaalloh sovliq ko'rinmayapti akalar, mana buni sarig'i sovliq, bu ko'k urg'ochi, qo'chqor akalar. Ha, sog'liq chiqadi. Sog'lig'i ham o'ta zo'r. Qonlari ham, kallalari ham chiroyli mana. Mana akalar, sutga to'ygan variant akalar. Bazari ham yaxshi-da. Mana buni ham akalar, o'tni yemlashadi, hozir akalar o'pirib yuboradi, xotirjam akalar. O'ta ham sog'lig'i zo'r. Puli arzon akalar, xudo xohlasa mana. Buni qo'chqori, biz buni urg'ochisi. Mana bir-biridan chiroyli variant akalar. Xotirjam sinab olaverasizlar, garantiyalari bor akalar. Mana. Qo'ylar mana o'ta ham sog'lom akalar. Bu yemas, ichmas bilan qorin ham bo'lmaydi, bunaqa badan ham bo'lmaydi yani. Qorinlar akalar osilib pompalab o'lyapti jonivorlar. Akalar mana bu yerda to'kilib ketgan baglarni ham yeyapti. Qo'ylar xotirjam, sog'lig'i o'ta ham dahshat akalar. O'ta ham sinaverasizlar. Shu kambag'al bo'y qoladigan variant akalar. Dada, bu ikkalasini olaman desa qancha qilib beramiz endi bularni? Sariq sog'liq. Buni olsang 5,5 millionga vodiy bo'ylab Toshkentgacha olib borib beramiz. Pul yengil, 5,5 millionga olib borib beraman. 5,5 million so'm akalar, ikkalasi lekin nima edi, sheri yo'q qoldi, ikkalasi ham jub bo'lib qoldi. Bir-biridan nima edi, ketmaydi. Qori ham zo'r. Dumbalarini ko'rsatgin. Ha. Buni umuman ketmaydi yonidan akalar. Tikka dumba. Qorni ham chiqib zo'r haligi. Sog'liqchasi bor. Sog'liqchasi o'ta tekis basharasi. 5,5 millionga akalar ikkalasi ketaveradi xudo xohlasa. 2 million 750 ming so'mdan. Mana Vodiy bo'ylab Toshkentgacha olib borib beramiz. Mana Bes akalar, qiladi. telefon qilaverasizlar. Hamma yerlarga ham bor, xudo xohlasa. Bundan keyingisi ikki Pul dona pul yengil-da, buni vaqt baraka topib bo'ladi. Xudo xohlasa yaxshi baraka topishadi. Kambag'al bo'y qiladigan variantlar. Bundan keyingisi akalar bir dona egizchi variantini tozasidan bor, laykni bosib turasizlar. O'sha partiyamizga o'tiramiz va videolarimizni nihoyasiga yetkazamiz akalar. Biz keyingi partiyamizga o'tiramiz. Akalar, so'nggi partiyamizga egizchi variantidan xudo xohlasa qo'ydi haqiqiy noyoblar mana. Biri bolasi qo'chqor, biri urg'ochi akalar. Bir xillik ikkalasi ham mana endi bunisi ozgina ochroq, bunisi ozgina to'qroq qizil akalar. Ona Quloqlari o'ta uzun. Mana akalar. Bunisi qo'chqor akalar, nargisi urg'ochi. Onasi ham akalar 4 tish. Mana shu xudo xohlasa akalar sifatlari cho'tki mana. Mana bir katta qilar ekan. Vallahi akalar haqiqatan bir xil. Bo'ylari 80 onasini akalar xudo xohlasa. Badallari ham akalar yaxshi quruq, bola vaqt quruq qolmagan akalar, suyagi zo'r xudo xohlasa. Yedishlari ham dahshat ekan, bolalari ham akalar o'g'rilar sahrab chiqib yeydi ovqatni ham. O'ta ham ovqatga ham ko'ra onasini ham hali yemayapti akalar xudo xohlasa. Mana haqiqiy go'zal variant akalar lekin qo'ydi noyoblari mana bolalarni ham qaranglar jonivorlarni. Mana akalar jonivor mana bolalari bir xil akalar mana. Onasi ham mana suyagi o'ta katta. O'ta yuzi toza bolalar, qulog'i o'ta uzun bergan bolalar, haqiqiy zo'r bergan. Bolalari ham 6,5 oshiq bo'yi. Zo'r katta bo'lyapti bolalari ham. O'sishi ham akalar zo'r akalar, yemni bosib o'ssa ham dahshat ketadi xudo xohlasa. Mana akalar, yemni Qulog'i o'ta uzun uradi. bolalarning. Mana yuzlari ham. Yuzlari ham zo'r tushgan bolalar. Yaxshi, xudo xohlasa. Endi bu nechi pulga beramiz bu endi egizchini? Bir 9,5 millionga ozgina o't beramiz. Vodiy bo'ladi, Toshkentgacha бесплатно olib beramiz. Hamma hamma vafot tomonlarga ham qilib beramiz, xudo xohlasa. 9,5 million so'mga akalar, xayri bor yana ozgina. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Mana Bola, ko'rsatdimi? mana akalar, yuzlarini qaranglar, jonivorlar bir xil ikkalasi ham. Onasi ham mana. Bolalar haqiqiy zo'r bergan. Sifat Mana, qaranglar. Quloqlari ham o'ta uzun, yuzda kalla joylashlari ham zo'r mana. Qo'chqori mana. Mana. Mana akalar. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Biz hozircha bugunga shular akalar. Inshaalloh eng qo'ylarni eng zo'rlaridan nomer 1larini olib kelishga harakat qilamiz akalar. Bizdan uzoqlashmang va obuna tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'ling. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.